Assalomu alaykum do'stlar. Men kurkuma haqida video qo'yganimdan keyin shu har xil narodniy meditsinaga bo'lgan har xil savollar ko'payib ketdi. Ko'p odamlar so'radi, kurkumani yordam anaqalari, nima deydi, foydali tomonlari va hokazo va hokazo. O'sha kurkumani foydali tomonlari haqida oldin ham aytganman. Misol uchun u birinchidan o'sha rakka qarshi yaxshi, ikkinchidan o'sha jigarni yog' bosganda u shunga qarshi yaxshi va har xil boshqa kasalliklarga ham yaxshi. Endi bugungi videoni anaqasi maqsadi kurkuma emas. Bugungi videoda men sizlarga bir ajoyib bir o'simlikni tanishtirmoqchiman. Bu o'zi Xitoyniki emas. Bu tropik Afrika davlatlarida o'sadi va shu bilan bir qatorda o'sha Osiyoni ba'zi bir mamlakatlarda, misol uchun Tailand, Filippin, o'sha Malayziya shu tomonlarda. Demak, buni nomi mana qanaqa inglizchasiga tamarind deyiladi, tamarind. Xitoychasiga tianjiao deyiladi, tianjiao. Yoki boshqacha nomi ham bor, luowangzi, luowangzi degan narsa. Agar Xitoyda u kim bo'lsa yoki Hindiston tomonlarda yo umuman Tailand, Filippin shu tomonlarda u kimlaringiz bo'lsa, zakaz qilib olishingizni maslahat beraman. Buni foydali tomoni shundaki, bu juda ham foydasi katta. Buni agar doimo iste'mol qilib turilsa, jigarni yog' bosishiga qarshi yaxshi anaqa beradi, foyda beradi. Ikkinchidan har xil o'sha haligi rakka foydasi bor deb yozgan va uchinchidan ichakdagi har xil kasalliklarga, qurtlarga, har xil narsalarni tushirishda yordam beradi deb yozishgan. Endi kelinglar buni ichini ochamiz va o'sha ichini ko'rsataman sizlarga. Xuddi anaqa usti qattiq holatda, juda ham yumshoq emas, mana shunaqa holatda keladi. Buni sindirib ochish kerak. Demak, mana o'zi sindirish oson. Qisganda o'sha qo'lingiz bilan polis bilan o'sha siqqanda sinib ketadi. Mana ochgandan keyin mana bu holatda ichida bir nima deydi? Yumshoq mevani anaqasi bor, yeydigan joyi bor. Demak, mana shuni ochiladi. O'sha usti yumshoq va shu bilan bir qatorda bu juda ham haligi yopishqoq. Va buni ichida o'sha haligisi bor. Nima deydi? Mag'zi bor, mag'zi qattiq. Ehtiyot bo'lish kerak, o'sha mag'zini atrofi yiladi, demak, hozir tatib ko'ramiz. Buni ta'mi xuddi haligiga o'xshaydi. Mayizni ta'mini eslatadi. Va shirin va shu bilan bir qatorda nordon. Nordon va shirin. Juda ham yopishqoq. Mana ko'rib turibsizlar, mana shunaqa kichkina-kichkina, uzun holatda ham keladi bu har xil. Yana bir marta Xitoychasi tianjiao, luowangzi deyiladi, ikkita nom bor. Inglizchasi tamarind, okay. Ruschasi ham tamarind. Tamarind degan o'sha tamarind aytganimdek, mana ilmiy nomi Tamarindus indica. Tamarindus indica deb yozib qo'yibdi mana bu yerda. Demak, hali aytganimdek bu daraxt. Daraxt o'sha tropik Afrikaga xos o'sha tomonda o'sadigan aslida, lekin bugungi kunda bu Osiyoni janubiy sharqiy Osiyo davlatlarida ovqatlarga solinib ishlatilgani uchun ma'lumki, mana Tailand, Filippin, Malayziya, o'sha Vietnam, mana shu tomonlarning hammasida o'ssa kerak. Lekin O'zbekistonda endi buni top bo'ladim, topa olmaysizmi bilmayman, lekin misol uchun Amerika tomonlarida, Yevropa tomonlarida ham bemalol buni topish mumkin. O'sha zakaz qilib olishingizni maslahat beraman. Agar kimda-kim shu narodniy meditsinadan bir foyda topaman desa. Demak, avvalo shuni aytish kerak, bu yerda professional doktor maslahati emas. Bu shunchaki ilmiy maqolalardan izlanib, qidirib topgan ma'lumotlar. Buni men foydali tomonini shunchaki birovdan eshitmaganman, buni foydali tomonini webmd.com degan veb-sayt bor. Juda ham ishonchli va juda ham o'sha ilmiy asoslangan maqolalar yozilgan webmd.com degan veb-sayt. Bu veb-sayt Amerikada shu har xil gospitallar tomonidan yuritiladi. U yoqqa kirib tamarind deb yozsanglar,
foydali tomonlar chiqib keladi u yoqda. Qanaqa tekshirilgan, nima qilgan, hammasi asoslangan o'sha ilmlarga nima deydi? Asoslangan o'sha faktlarga mos keladigan ma'lumotlar yo'qda, hech qanaqangi osmondan olib yozilmagan. Demak, shunaqa. Mana, men ham bir bor ko'rsataman. Anaqasi mana. Pachkasi. Demak, oldi tomoni. Mana shu xitoychasiga yozib qo'yibdi. Tianjiao deb. Tianjiao. Mana bu yerda mana ilmiy anaqasi ham yozilgan. Tamarindus indiga. Mana uzuni ham bor ekan ichida. Mana uzun anaqasi ko'rinishdagisi uzun. Buni o'sha mahoz kameralarni yaqinlashtirishga harakat qilaman. O'rtoqlar demak, mana shu hech kim kasal bo'lmasin. Bunaqa narsalarni yeb turinglar, chunki sog'liqqa foydasi bor. Men qo'limdan kelguncha shu yangi ma'lumotlar topib, joylab borishga harakat qilaman sog'liq salomatlik haqida ham. O'zi aslida kanal biznes haqida-yu, lekin o'zim ham qiziqaman shu har xil nima deydi, milliy meditsinalardan foydali narsalarni topishga. Demak, kuzatib boringlar. Like bosishni unutmanglar, kanalga obuna bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.